Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, nazarlarim. Ikkita burchak radiganimiz tayyor bo'ldi. Burchimiz 4 sm bo'ldi. Quloqchasi, ya'ni uzunligi Buxoroga tayyorlayapmiz. Kishilarga bo'lish mumkin emas. Mushni bo'lib chiqamiz. Kimga shunda xizmat beradigan ekranlarni nazarda bemalol 45 gradusimiz 2-2 bo'ldi bular. Bu yerda 90 gradus. Sariyog'lar turib qolishdi. Kamerada bir davongacha baho berib o'tasizlar. Ma Furqatjon burchak oladiganlar keldi. Ishlashlarimi ishni.